Ana endi oladi. Mpalakta takalakta mpalakta takalakta mpalakta tam. Atam patam patam. Matam matam matam. Atam matam matam. To'yda kecha Shavkat keldimi? Keldi keldi. Ko'rishmadi-ku. Ha, shunaqa u. U chekkada o'tirgan ekan, Bahodir bor ko'rishdik deb. Ha, ilashib turgin deng. Ha. Ahror aka, qaysi boshlovchiga ko'proq kuzatasiz, nima savol bermoqchisiz u boshlovchiga deb, nasib qilsa montajimizda beramiz albatta. Eng ko'p muhokama bo'ladigan mavzu Mashrab qachon uylanadi? Ho? Ho? Opani chaqiramiz. Opatalari qiynalmayapsiz. Yo'q, juda zo'r. Ko'z tegmasin. Oh, oh, oh. Uni hojat oilaga telefonni chiqarib yuboring. Men oilasini ko'tardi mana katta qizim, mana kichkina mana o'g'lim deb. Ikkita qizda yo uchta qizmi? Ikkita qiz, bir o'g'il. Ikkita qiz. Ina telefonni chiqarib mana ko'rsatib, ko'rsatib gapirib turdi. Azizbek. Ha. Telefonni jo'natib yubordi adam baqa bizga. Ha. Ina Murojaat menga olib kelib menga ko'rsatdi. Ayt dedim, oilasini bundoq chiqarib jo'natib yuborsin dedim. Aytib keyin oilasini tez-tez gaplashib turadi. Murojaat. Hozir Xitoydan, Marg'ilbodan bor, u ham gap. Xitoydan. Biz kelib bo'lsa kerak. Kelib qolar. Ha, shu kuni shoshilib qaytib kiraman dedikmi? Toza asalda zakaz qilib oldirib qo'ydim bankada. Bankada olmaydi debdilar. Inaki plastmassa idishga olib pulim bo'ladi qo'ydim. Mana promoy nimadan olgan? Poliyadan, Ramachon. Ha. Asal tayyorlaydi. Kuyovniki bor, boshliqniki bor. Asallarini boqadi Ramajon. Zo'r endi asallari. Asallari. Свежий. Endi aşağıda tinch bo'lsin-da, nima bo'lsa ham tinch bo'lsa bo'ldi. O'zi bilan o'zi bo'lib. Ha? Opada, opada. Opada. Mana.